Bismillah, elhamdülillah, sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah, savol. İslam dinida yigit bir qizni belgilab qo'yib, ya'ni bu kishi hozir savolda aytishlari bo'yicha zaynit qilib qo'ydim debdilar. Shunaqa qilib qo'yib yurishligi joizmi? Bu masala agar uni oqibatidan biror bir narsani halollab olishlik yo'q bo'lsa joiz. Ya'ni bunaqa qilib bir qizni band qilib qo'yib, keyin shuni go'yoki xotinidek qilib gaplashib yurib, keyin go'yoki shuni xotinidek qilib tomosha qilib yurib, xotinidek qilib muomala qilib, xotinidek qilib uchrashib yurib, mana bu narsalar hammasi harom. Shu narsalar ko'zda tutilmasa, shunchaki shu qizni boshqa birov sovchilarga bezovta qilavermasin yoki boshqa birovga berib qo'ymasinlar degan ma'noda bu qizni sovchisi bor deb qo'yilsa, mana bu narsa joiz bo'ladi. Keyin boshqalar unga sovchi qo'yishligi mumkin emas bo'ladi. Buning dalili mana Umar radhiyallohu an qizlari Hafsa, Hafsa onamiz beva bo'lib qolgan paytda Abu Bakr radhiyallohu anhu ga bor taklif qilgan. Meni qizimga uylan degan. Abu Bakr radhiyallohu an indamaganlar. Hayam demagan, yo'q ham demagan. Keyin Usmonga borgan. Usmonga ham taklif qilgan. Usmon bir necha kun o'ylab ko'ray, javob qaytaraman degan. Demak, mana birinchi kun zaynat qildi degan. Ular aytish bo'yicha hozir. Shundan keyin Usmon radhiyallohu anhu kelganlarida aytganlarki, yo'q, meni hozircha uylanishga hojatim yo'q ekan degan. Umar radhiyallohu anhu shunda jahli chiqib qolgan. Bularga qizim taklif qilsam uylamayman deyapti degan. Shu arada keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sovchi qo'yib qo'yganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hafsa onamizga sovchi qo'yib uylangandan keyin Abu Bakr radhiyallohu anhu kelib aytganki, siz mendan xafa bo'ldi shekilli degan. Umar ha degan. Abu Bakr aytadilarki, meni sizga javob qilishdan man qilgan narsa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hafsani bir tilga olganliklarini eshitib qolgandim. Shunda bilgandimki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam niyatlari bor. Shuning uchun sizga javob qilmagandim deganlar. Demak, mana hadisdan chiqyaptiki, bir inson shunaqa qilib bir ayolni yoki qizni ko'z ostiga olib qo'yishligi va shuni valisi bilan gaplashib qo'yishligi mana bu narsa inshaalloh oqibatida bir yomonliklarga sabab bo'lmasa joiz bo'ladi. Vallohu alam.